Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Charchamay. Mana 1.30lik pechkamiz zakazga tayyor bo'ldi. Ko'rishinglar mumkin mana. Juda chiroyli holatda. Katta pechkamiz bu mana. Ichlariga, mana, chahlariga baho berib qo'yasizlar mana. Eshiklarini yopilishlari. Hamma yoq, xudo xohlasa, chiroyli. Kimga shunaqa pechkalar kerak bo'lsa, kraskalari bilan mana tayyor. Aloqaga chiqa. Orqa tarafi, orqada bitta духовка bo'ladi, orqa oldida ikkita духовка si bo'ladi. Oldi orqasi to'llik. Aslan asosiy joylari, mana, tomi, o't uradigan joylari to'llik bo'ladi. Qolgan yerlari 2,5 dan bo'ladi. Kimga zakazlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin.